Tongda quyoshning ilk nurlari yer yuzini silab o'tganida butun dunyo uyg'onadi. Tabiatning tinch bag'ridan kichik bir yilqirash esib, daraxtlarning eng nozik barglarini silkib o'tadi. Bu uning boshlanishi. Har bir nafasida yangi bir hikoya yashiringan. Bu tabiatning o'zi. Yer o'zining go'zalligi bilan yorug', gullar esa uni o'pib, orzularni yangidan yozishadi. Har bir gul o'zining go'zalligida yakka va nozik, ammo tabiatda ular bir-birini to'ldiradi va qo'llab-quvvatlaydi. Tabiatdagi barcha mavjudotlar bir butun, bir uyga o'xshaydi. Bir kuni o'rmonning baland tog'larida yurayotganimda kichik bir qushni ko'rdim. Uning qanotlari osmonni quchib, osmonni o'zgartirar edi. Bu qush o'z yo'lini hech qachon yo'qotmasdi. Tabiat bizga o'rgatadi. Har birimiz o'z yo'limizni topishimizni, lekin uni tark etmasligimiz kerakligini. Daryolar ham o'z yo'lini topadi. Toshlarni silliqlab, ularga o'z shaklini beradi. Hayotda biz ham daryo kabi tashvishlarni ortda qoldirib, o'z yo'limizni yangidan shakllantira olamiz. Tabiat bizga har kuni go'zallikni, baxtni, yangi imkoniyatlarni olib keladi. Har bir go'zallikni qadrlash, uni asrab-avaylash bizning mas'uliyatimizdir. Tabiat bizga tinchlik va o'zgarishlarni olib keladi. Biz uni sevib, asrab-avaylashimiz kerak. Tabiat bizning o'zligimizni anglashimizga yordam beradigan sirli va go'zal dunyo. Uni qadrlash, uning sirlarini anglash bizning kelajagimiz va baxtimizga olib keladi.